Üçün azlar kız bala mehriban bo'ladi. Bugünlük günde şu akamız bana oylamaylar, kız çıkarayapti da oylamaylar. Jigarini sug'urib beryapti desa ham to'g'ri bo'laveradi. Agar ta'bir joiz bo'lsa. Xudo rozi bo'lsin ilohim shunchalik azbaroyi shariat deb beryapti. Şeriat buyurgan, Peygamber Aleyhisselam buyurganlar bunu. En nikahu sünneti, nikah mani sünnetim. Femen râgibe an sünneti feleyse minni. Kim mani nikahımdan bu sünnetten yüz oglese menden bastıptırlar Resulullah. Kızıyız bu seriyo dipturdular Peygamber Aleyhisselam. Münasip caydan dinige, hulkige, takvasige, adabige, ailesige, nesabige. Sizga nima deydi, siz rozi bo'ladigan, sizga ma'qul bo'ladigan joydan kelib tursa-yu, qizingiz bo'lsa-yu, bermasangiz yerda buzg'unchilik qilibsiz dedilar Rasululloh. Berish kerak. Azbaroyi shu Rasulullohning buyrug'i bo'lganligi uchun shariat deb, Alloh deb, Xudoning hukmi deb mana shu xonadondan bir qiz o'zi 18 yildir, 19 yildir o'sgan katta bo'lgan xonadondan g'irt begona xonadonga nima? Barış bu asan bastım de öyleyle, asan iş bas. Umman başka cahili bu pide. Huda razı olsun kimden? Şu kız çıkarırken akamızdan hem. Huda razı olsun kimden? Bana şu kilinimizden hem. Şeriat hükümege buysunup razı bulup bana şu başka hanadanda yaşaslıkke başka kız bala cüda mihriban bulan. Hatta bana şu İçtimai tarmağda yakında bir körüp kaldım. Büyüyen bir tahliye. Canlı hayati meliydi bir vakiye bugün için edibiyelemen. İçtimai tarmağda bir video gördüm. Şuna kadar tasvirlerini yaptı ki bir cahide ata, oğul ve kız oturuptu. Yani bir de ata uzunu bir de oğulu bilen bir de kızı bilen oturuptu. Ular indi oğulu bilen kızı yaş, 4 yaşar, 5 yaşar atrafıda. Ota bilan o'g'il endi o'zimizda tilda aytgandagi boks o'ynayapti. Ota bir uradi o'g'ilni, o'g'il ham otani bir urib qo'yadi. O'g'il aytayapti, "Yashang o'g'lim, qattiqroq uring" deyapti. Endi ota nimaga xursan? O'g'li katta bo'lib o'sha boksga tushunib qolganiga shunga xursan. O'rtada qizaloq tomosha qilyapti, qarang. Ortada kız oturup tomosha qilyapti. O'ng tarafida otasi, chap tarafida haligi nima? Akasimi, ukasimi. Ota bir uradi, o'g'il ham unga javob qaytarib, yana ham qattiqroq uradi, boshqa qiladi. Shunda ota aytdiki, qarang, bo'ldi o'g'lim, endi seningiz bilan o'ynaymiz. Senim qizalog'im dedi, siz ham bir boks qilib qo'ying deb qo'lini shunda uzatdi, qizaloqni qarang. Qizaloq shunday otasining qo'lini ushab o'pib peshonasiga surkayapti, qarang. Hech kim o'rgatgan yo'q. Hech kim o'rgatgan yo'q. Ko'rasiz. Shunday otasini qo'lini ushatdi. O'g'il bola u boks qiladi. Bir otangizni bo'ynini bir qisib qo'ying desiz, kelib ayiqqa o'xshab, boshqaga o'xshab, qiz bola unaqa qilmaydi. Qiz bolaga bir bo'ynini qisib qo'ying deganda, bo'yingizni qisib turib betingizdan bitta o'p yugurib erkalanib ketadi. Kim o'rgatdi qiz bolaga bu narsa? Bunaqa otasiga mehribonchilik. Alloh o'rgatmasa kim o'rgatadi? Alloh taolo ana shu qizaloqni mana u miya degan programma deydimi? Nima desa bo'ladi endi? Shu o'zini miyasi deymizmi, chipi deymizmi, xotirasi deymizmi, ongi deymizmi? Shu ongiga Xudo singdirib qo'yganda. Ongiga singdirib qo'ygan. Shuning uchun
Jilarimizda qizlari borlar. Hammamizni ham tanjonimiz sog' bo'lsin. O'zimizni ham duo qilib beraylik qiz bolalar. Tanjonimiz sog' bo'lsin, qizlarimiz baxtiga sog' omon bo'laylik. O'g'li bolalar ham mayli sog' bo'lsin, tanjonlar. Xudo rozi bo'lsin ilohim. Azizlar Payg'ambar alayhisolatu vasallam bekorga qaysi bir mu'min bandani 3 qizi bo'ladigan bo'lsa va mana shu 3 qizni chiroyli tarbiyalasa, xulqini go'zal qilsa, jamiyatga soliha, mastura, olima, qoriya qilib tarbiyalab jamiyatga taqdim qiladigan bo'lsa, yana shu banda albatta va yana 3 marta albatta deganlar 3 marta 3 marotaba albatta jannatga kiradi deb bekorga marhamat qilmaganlar azizlar. Chunki inson qiz ko'rganda qalbiga shaytoniy nima deydi bir xayollar deymizmi? Shaytoniy bir shaytonni bir vasvasasi deymizmi? Shaytonda har xil o'y sanolari deymizmi? Bunga sabr qilish bitta ish. Kimdir qulluq bo'lsin, qiz ko'rdingiz desa, alhamdulillah, Xudo bergan ne'matingga shukr duolish o'ziga yarasha nima talab qiladi? Bir iymon talab qiladi. Allohning qazoi taqdiriga rozi bo'lgan odam nima bo'pti dedi qiz. Xudoni ber, Xudoni berganimi? Ha, bergan. To'rmichcha sog'mi? Sog'. Alhamdulillah. Allohim qo'lini osmonga ochadi qiz ko'rdingiz. Ey Xudo, bergan ne'matingga shukr deydi. Qiz ko'rsa obbo deydigan, jahli chiqadigan kimdandir yoki kimgadir qiz ko'rdim deb aytishga uyaladigan odamlar bor va buni borligini Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilgan. Nahl surasida mana qorlarimiz o'tirishibdi. Agar adashib ketadigan bo'lsam aytasizlar. A'udzu billahi minash shaytonir rojim. Va iza bushira ahaduhum shuna boshladi. Va iza bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu musbaddan wa huwa kadhim. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ. Qani oyat. Agar ulardan birlari deydi Alloh taolo, mushriklarning sifati, munofiqlarning sifati, Allohning qazoi taqdiriga rozi bo'lmagan, Allohga haqiqiy iymoni qalbida komil bo'lmagan inson, agar deydi Alloh taolo ularning bittasiga kimdir qiz ko'rdingiz, muborak bo'lsin, qizaloqli bo'ldingiz, ota bo'ldingiz, shunday Alloh taolo mehribon qiz berdi desa, zalla wajhuhu musvadda, yuzi qorayib ketadi deydi, qarang. Va huwa kazim, g'azabdan deydi, g'ash kelgandan, diqqat bo'lganidan, o'rtoqlaridan uyalgandan, odamlardan, mahalla ko'ydan uyalgandan nima bo'lar ekan? Yuzi qorayib ketadi. Qarang, Xudo bundan 1443 yil oldin mana shu oyatni nozil qilgan. Xuddi bugunlik kunda nima deydi? Bugunlik kunda qaysidir bir insonga hozir nozil bo'lgan deydi. Qaynoq turibdi oyat, qarang. Oyatda ma'nosi qaynoq, hali qaynoq deb qo'yamiz, u tandirdan hozir uzunlari sovigan yo'q. Xuddi shunaqada, qarang. أَيُمْسِكُهُ عَلَى هُونٍ أَمْ يَدُسُّهُ فِي التُّرَابِ. Biz unga ato etgan qiz deyapti, uni turpoqqa beraydimi yoki uni xorlaydimi? أَلَا سَاءَ مَا يَحْكُمُونَ, ularni bu qiyqilayotgan hukmlari mincha ham yomon deydi Alloh taolo. Mincha ham yomon u odamni bu qilig'i, haqiqatdan mincha ham yomon. Alloh shunday mehribon qizni
qizaloqda ato etsa, diqqat bo'lsa, demoqchimanki, bekorga o'ylab-o'ylab har bitta mu'min odam shu hadislarni, oyatlarni o'ylab yurish kerakda. Nimaga yo Rasululloh 3 ta qiz ko'rgan odamga ta'kidlab aytdilar. Albatta dedilar. Rasululloh adashib ketmaganlar. Payg'ambarlar gapirayotgan vaqtda bu ayniqsa shariatda yetkizayotgan vaqtlarida demak xato gapirib qo'yishdan ma'sum bo'lishadi. Payg'ambarlarning gapida lag'u xato yo'q. Albatta deganlar 3 marta takrorlab 3 ta qiz ko'rgan inson, chiroyli tarbiyalagan inson albatta jannatga kiradi. Shunda bu hadisni rivoyat qilgan sahobiy aytadilarki, "Yo Rasululloh, 2 ta qizi bor insonchi?" dedilar. 2 ta qizi bor inson ham jannatga kiradimi?" deganlarida Payg'ambar alayhissalom aytadilarki, "Kimi 2 ta qizi bo'lsa ham chiroyli tarbiya bersa, soliha qilsa, u ham albatta jannatga kiradi" dedilar. Ana ichimizda 3 ta qizi borlar bormi ichimizda? Yelkangizni, ko'kragingizni kering mana shu gapdan. Alhamdulillah deng. Boshingizni tikka tuting. Xudo sizga shunday ne'mat beribdi. 2 ta qizi borlar bormi ichimizda? Bora, mani o'zim ham 3 ta qizim bor. Qora aka o'zini gapiryapti ekan, demanglar. Shunda hadisda rivoyat qilayotgan sahobiy aytadilarki, og'zimni juftladim deydilar, qarang. Og'zimni juftladim Rasulullohdan, "Ya Rasululloh, 1 ta qizi bor bo'lgan insonga ham shu bashoratmi? Ya'ni albatta jannatga kiradi degan bashorat bormi? 1 ta qizi bor, 1 ta qiz ko'rsa ham" deb og'zimni endi juftladim, qalbimda bir narsa qo'y. Rasulullohga hadib uni beodoblik qilavermagin. Mahmadonatchilik qilavermagin, beodoblik bo'lib qolmagin degan qalbimdan bir o'y o'tdi-da to'xtadim. Lekin ming afsus qilaman, so'rab olavermagan ekanman. Payg'ambar alayhissalom ham tayyor turuvdilar. Mani og'zimdan, "Ya Rasululloh, 1 ta qiz ko'rgan insonga ham shunaqa darajat bormi mu'minga ham?" deyishim bilan "ha" deyishdiki Rasululloh, lekin tayyor turuvdilar deydi. Azizlar, sahobalar farosatlik va fatonatlik bo'lishgan sahobalar. Bu degani Payg'ambar alayhissalomni holatlaridan, kayfiyatlaridan, oldingi va keyingi gaplaridan nima demoqchi bo'layotganlarini bilib turishgan. Hatto mana qarang, sahobiyning farosati, fatonatini qarang. Bir marta savol berdi, ikkinchisiga xijolat bo'layapti, qarang. Rasulullohga malollantirmay. Bu joyda ham bir olimni kerak bo'lsa qana hurmat qilish kerak. Savol berishdi. Bir nimasi bor, o'ziga yarasha odobi, qanaqangi odob borligi bayon qilingan. Demoqchi bizki, to'g'ri payg'ambar alayhissalom u joyda 1 ta qizi bor odam, 1 qiz ko'rgan odam ham jannatga kiradi demagan bo'lsalar ham, sarohatan lafzlar bilan aytmasa ham, lekin bir sahobiyning fatonatiyu farosati bilan ma'lum bo'lib turibdi. Agar ana shu roviy bo'lgan, ya'ni hadisni rivoyat qilgan sahobiy so'raganlarda Rasululloh aytib o'rardilar. Lekin shu beodoblik Rasululloh bo'lmasin, Rasulullohni bezovta qilmay ko'p, Rasulullohga xunuk ko'rinmay deb so'ramadim deydilar.